O'zbekiston Respublikasining yo'l harakati to'g'risidagi qonuni Qonunchilik palatasi tomonidan 2023 yil 31 yanvarda qabul qilingan. Senat tomonidan 2023 yil 27 oktyabrda ma'qullangan. O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan 2024 yilning 19 yanvar kuni imzolanib, tasdiqlandi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonun 7 bob 58 ta moddadan, shuningdek, transport vositalarini boshqarishga doir tibbiy qarshi ko'rsatmalar ro'yxati ilovasidan iborat. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 1-bobida umumiy qoidalar keltirib o'tilgan. 1-modda esa ushbu qonunning maqsadi haqida bo'lib, ushbu qonunning maqsadi yo'l harakati sohasidagi munosabatlarni tartibga solishdan iboratligi belgilab qo'yilgan. 2-modda yo'l harakati to'g'risidagi qonunchilik haqida. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunchilik ushbu qonun va boshqa qonunchilik hujjatlaridan iboratdir. Agar O'zbekiston Respublikasining xalqaro shartnomasida O'zbekiston Respublikasining yo'l harakati to'g'risidagi qonunchiligida nazarda tutilgandan boshqacha qoidalar belgilangan bo'lsa, xalqaro shartnoma qoidalari qo'llaniladi. Oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsak, xalqaro shartnomadagi qoidalar yo'l harakati to'g'risidagi qonunchilikda belgilangan qoidalardan boshqacharoq bo'lsa, xalqaro shartnomadagi qoidalar amaliyotda qo'llaniladi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 3-moddasida yo'l tushunchasiga ta'rif berilgan, ya'ni yo'l o'zi nima ekanligi haqida izoh keltirilgan. Transport vositalari va piyodalar harakatlanishi uchun jihozlangan, moslashtirilgan hamda transport vositalari va piyodalarning harakat xavfsizligini ta'minlashga mo'ljallangan yo'l obyektlari majmuasini joylashtirish uchun ajratilgan yer uchastkalari hamda yer uchastkalari ustidagi bo'shliq yo'ldir. Yo'llar umumiy foydalanishdagi avtomobil yo'llariga, tumanlar, shaharlar, shaharchalar, qishloqlar va ovullarning ko'chalariga, xo'jalik yo'llariga, shahar elektr transporti yo'llariga, velosiped va piyodalar yo'llariga ajratiladi. Qishloq joylardan o'tadigan va xo'jaliklarni o'zaro bog'laydigan yo'llar xo'jaliklararo qishloq yo'llaridir. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 4-moddasida ushbu qonunda qo'llaniladigan asosiy tushunchalarga ta'rif berilgan. E'tibor bergan bo'lsangiz, 3-moddada yo'l tushunchasiga, ya'ni asosiy omil, asosiy so'z yo'l ekanligini inobatga olib, yo'l tushunchasini alohida modda etib belgilangan. Endi esa yo'lning egasi kim, yo'ldan kimlar foydalanadi, yo'l transport hodisasi nima, shu kabi so'zlar va tushunchalarga 4-moddada izoh berilgan. Yo'l obyektlari, yo'lning konstruktiv elementlari bo'lgan yo'l sun'iy inshootlari, ko'priklar, yo'l o'tkazgichlar, osma ko'priklar, quvurlar, tunnellar va boshqa muhandislik inshootlari, himoya qilish inshootlari, yo'llarni qor ko'chkilaridan, yer cho'kishidan, yer ko'chkilaridan himoya qilish qurilmalari va boshqa qurilmalar, shuningdek yo'llarni jihozlash elementlari, to'xtash maydonchalari, yo'lovchilar uchun pavilyonlar, dam olish maydonchalari, transport vositalarining to'xtab turish joylari va boshqalar. Yo'l egasi, yo'l qaysi korxonalar, muassasalar, tashkilotlar yoki jismoniy shaxslar ixtiyorida bo'lsa, o'sha korxonalar, muassasalar, tashkilotlar yoki jismoniy shaxslar. Yo'l harakati, yo'l harakatini tashkil etishda yo'llar doirasida transport vositalari va yo'l harakati ishtirokchilari ishtirokida yuzaga keladigan ijtimoiy munosabatlar majmui. Yo'l harakati ishtirokchisi, yo'l harakati jarayonida transport vositasining haydovchisi, yo'lovchisi yoki piyoda sifatida bevosita ishtirok etayotgan shaxs. Yo'l harakati monitoringi, yo'l harakatini tashkil etishning asosiy ko'rsatkichlari to'g'risidagi hamda yo'l harakatini tashkil etishning texnik vositalari holati haqidagi axborotni hisobga olish, umumlashtirish, unga ishlov berish va uni tahlil qilish, yo'l harakatini tashkil etish, yo'l harakatini boshqarish hamda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha tashkiliy, huquqiy, tashkiliy texnik tadbirlar va boshqaruv harakatlari majmui. Yo'l harakatini tashkil etish loyihalarining auditi, tashkilotlarning yo'llarni loyihalashtirish, loyihalash tashkilotidan mustaqil ravishda qurish, rekonstruksiya qilish, ta'mirlash va ulardan foydalanish chog'idagi faoliyati natijalarining yo'l harakatini tashkil etish bo'yicha normativ texnik hujjatlarning amaldagi talablariga muvofiqligini tekshirish. Yo'l harakatini tashkil etishning texnik vositalari, yo'l harakatini tashkil etish uchun mo'ljallangan qurilmalar va inshootlar, yo'l belgilari, harakatlanish palasalari, svetoforlar, miltillovchi mayoqchalar, yo'l chiziqlari, yo'l ustunlari, to'siqlari, tezlikni cheklovchi qurilmalar, shlagbaumlar, xavfsizlik o'rolchalari, yo'l harakatini avtomatik boshqarish tizimlari, vositalari, shuningdek, boshqa qurilmalar va inshootlar. Yo'l harakati xavfsizligi, yo'l harakati ishtirokchilarining yo'l transport hodisalari va ularning oqibatlaridan himoyalanganlik darajasini aks ettiruvchi yo'l harakati holati, yo'lning o'tkazuvchanlik qobiliyati, yo'lning muayyan uchastkasidagi bir yo'nalishda transport vositalari harakatlanishi jadalligining eng yuqori ko'rsatkichi. Yo'l transport hodisasi, transport vositasining yo'lda harakatlanishi jarayonida va uning ishtirokida sodir bo'lgan, fuqarolar vafot etgan yoki ularning sog'lig'iga zarar yetkazilgan transport vositalari, inshootlar, yuklar shikastlangan yoxud boshqa moddiy zarar yetkazilgan hodisa, temir yo'l kesishmasi, yo'lning temir yo'llar bilan bir sathda kesishgan joyi, transport vositasi, yo'lovchilarning, bagajning, yuk bagajining, yuklarning, pochta va kuryerlik jo'natmalarining yoki maxsus ishlarni amalga oshirish uchun uskunalarning yo'llarda harakatlanishi yoki tashilishi uchun mo'ljallangan qurilma, transport vositalarining to'xtab turish joylari,
transport vositalarini vaqtincha yoki doimiy saqlash uchun mo'ljallangan, yo'lning kengaytirilib, qatnov qismidan ajratilgan uchastkasi, bino, inshoot, maxsus ochiq maydoncha, haydovchi, transport vositasini boshqaruvchi shaxs. Transport vositasini boshqarish o'rgatilayotganda, o'rgatuvchi shaxs haydovchi deb hisoblanadi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 5-moddasida yo'l harakati sohasidagi asosiy prinsiplar keltirilgan. Yo'l harakati sohasidagi asosiy prinsiplar quyidagilardan iborat: qonuniylik, tizimlilik, ilmiylik, ochiqlik va oshkoralik, fuqarolar hayoti va sog'lig'i muhofaza qilinishining ustuvorligi, ekologik xavfsizlikning va atrof-muhit muhofaza qilinishining ustuvorligi, mahalliy aholi va yo'l harakati ishtirokchilari fikrining inobatga olinishi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 1-bobi, ya'ni umumiy qoidalar 5 ta moddani o'z ichiga oladi.